Kamal arzaqu vuzzi'atil balaya. Faman za la yura yawman musaba. Xuddi rizqlar kabi balolar ham taqsimlangan. Rizqlar taqsimlangani kabi balolar ham taqsimlangan. Kim bor ekan musibatlangan holda ko'rilmagan? Ya'ni boshiga musibat tushmagan, tushgan holda ko'rilmagan kim bor ekan? Hammada boshida dardi bor. Faminhum jazi'un yashkur razaya va minhum sabirun yarju thawaba. Odamlardan ba'zilari bor jazavaga tushadi. Musibatlarni shikoyat qiladi, hasrat qiladi. Yana ba'zilari bor sabr qilib savob umid qiladi. Tajarruaha, o'sha haligi musibatda alamini yutadi. Valakinnal hashaya minal ahzani taltahibu iltihaba. Lekin ichlari hashuv deb odam ichini aytadi. Xafaliklardan olov bo'lib yonayotgan bo'lsa ham chidab yutadi. Laqad wassan nabiyyu zawil balaya iza kuribu istibaran va ihtisaba. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunaqa balogardonlarga shu g'amga tushgan, qayg'uga tushganda sabr qilish va o'sha ajr umid qilishni tavsiya qilganlar. Yubayyinu ma mahathu min al-xatoya. Shu musibatlar uchirgan xatolarni bayon qilganlar. Fada ankal abusa wal iktiaba. Qovoq solib siqilishni qo'y o'zingdan. Va kam mustadrajin bil khayri hatta yulaqiya hina ghaflatihi al-azaba. Qancha odam bor istidroj qilingan. Istidroj degan so'zni so'zma-so'z tarjimasi qiyinroq. Istidroj degani o'sha bilintirmay tortish deganida. Qancha odam bor yaxshilik bilan o'sha o'zini balosiga tortilgan. Ya'ni Alloh taolo unga indamay turib arqonni bo'sh tashlab turib keyin bir ko'tarib chopadi deganday, hatto bu odam o'sha g'aflat vaqtida azobga yo'liqqan. Va ajrus sobirina bila hisabi. Sabrlilarning ajrini hisobi yo'qdir. Fa kayfa tazunnu ma faqal hisaba. Hisobdan o'tib ketgan narsani qanday o'ylaysiz? Ya'ni hisob, hozir hisobda qancha masalan? 1, 10, 100 ming, 10 ming, 100 ming, 1 million, 10 million, 100 milliard, trilliard deysizmi? Hisobdan tashqari deyilyapti. Ajr, sabr qilganlarning ajrini behisob deyilyapti. Tuhayyihim malaikatun kiramun iza dakhalu alal abrari baba. Farishtalar, ulug' farishtalar yaxshi insonlar oldiga eshigidan kirganda ularga salom berib, salamun alaykum bima sabartum degan oyat bor-ku. Salom berib kiradi. Sabr qilganlar uchun sizlarga salom bo'lsin deb. Yuallimuhum rasulullohi qawlan kariman hina yalqawna musaba. Payg'ambarimiz o'sha musibatlangan balogardonlarga musibatga yo'liqqanlarida aytadigan bir ulug' gaplarni o'rgatganlar, duolari o'rgatganlar. Bighayri tasahhutin va bila i'tirodin, achchiqlanmasdan, qadarga e'tiroz bildirmasdan, allazi yumdi kitaba, qadar o'sha kitobat qilingan narsani ijro qilayotgan qadarga e'tiroz bildirmaydi. Va man ya'tib alal aqdar yuhram fada ankal tabarruma wal itaba. Kim qazoyi qadarga malomat qilsa mahrum bo'ladi. Nega Xudo meni bunaqa qilib yaratgan? Nega men bunaqaman? Nega shu boshimga shunaqa keldi, ko'p keldi deb o'tgan narsalarga qadarni ayblab shunday qilsa mahrum bo'ladi ajrdan. Tabarrum degani besabrlik, norozilikni qo'y o'zingdan, malomatni qo'y. Anit tamanni mauti suxtan, achchiqlanib o'limni orzu qilishdan qaytarganlar payg'ambarimiz. Hozir o'zi o'limni orzu qilish emas, o'zini o'zi o'ldirib olyapti-yu. O'ziga o'lim tilash u yoqda tursin, shart o'zini o'ldirish ko'payib ketyapti hozir. Yani payg'ambarimiz hatto o'limni orzu qilishdan qaytarganlar. Fatulul umri fursatun man anaba. Uzoq umr bo'lgan yaxshi bu. Uzoq umr, umrning uzog'i Allohga qaytishning fursati, qaytgan odamga fursat bu. Umringiz bir kun uzoq bo'lsa ham 5 mahal namoz o'qiysiz. Haligi ikkita odam shahid bo'ladi, ikkita odam bo'ladi, do'st, bittasi shahid bo'ladi. U shahiddan keyin nargisi bir yil yashab keyin o'ladi. Qiyomatda o'sha keyin o'lgani ajri ko'p bo'ladi, oddiy o'lgan shahiddan ham o'tib ketgan bo'ladimi? Nimaga deb so'rashganda, u bir yildan beri qancha ro'za tutdi, qancha namoz o'qidi, qancha zikr qildi deyilgan-ku. Umr uzoq bo'lsa zo'rda. Jirohal qavmi ya'suha va yad'u. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'sha odamlarga jarohat yetsa, ya'ni musibat, jarohat degani ho jangdagi jarohat yoki musibat jarohati yetganda o'shanga payg'ambarimiz o'sha yupatganlar yoki o'shanga achinganlar, o'zlari duo qilganlar ular haqqiga. Va yuzakkirul qavma savoba, o'sha musibatlanganlarga ajr savobni eslatganlar. Va yuxallifu robbuna khayran alayhim, Parvardigor o'sha musibatni o'rniga o'rinbosarni beradi deb duo qilganlar. Agar ular javobni yaxshi qilsa, idza ma ahsanu fihi javoba, musibatda javobni yaxshi qiladigan bo'lsa.